assalomu alaykum azizlar um, tushda mashina haydash haqida lekin um, qora mashina, sariq mashina, shu mashinalarning rangi haqida tushda bilasizlar ranglarni ham juda ham katta ahamiyati bor uh, masalan tushimizda mashina ko'rsak mashinaning rangini ham eslab uh, qolsak yana ham yaxshi bo'ladi yana ham aniqroq tushizni ta'birini qilishga yana yam aniqroq uh, javob olishingiz mumkin agar tushingizda qora mashinani ko'rsangiz um, to'satdan bir yo'lga borishingiz mumkinligini yoki tezlik bilan sizga keladigan bir xabarni bildiradi agar qora mashina haydayotganingizni ko'rsangiz yurishmay qolgan ishlaringizni tuzalishini yurishshini tezlik tezlik bilan sizga keladigan bir xabarni borligini keyin bir qisqa yo'lga borib kelishingiz mumkinligini ham bildiradi agar siz kutgan bir xabar bo'lsa bu xabarni tez kunlarda olishingizni bildiradi agar mashinani haydayotganingizni ko'rsangiz agar sariq mashina ko'rsangiz sariq mashinani haydasangiz agar yaqin kunlarda bir kasal ziyoratiga borishingiz mumkinligini agar sovchilikka bormoqchi bo'lsangiz bu sovchilikka yaxshisi bormasligingiz kerakligini chunki noxushliklar keyinchalik bir noxushliklar yashashingiz mumkinligini bildiradi agar sovchilikka borish arafasida siz tushingizda sariq mashinaga o'tirganingizni yoki haydaganingizni ko'rayotgan bo'lsangiz keyin agar bir biznes boshlamoqchi bo'lsangiz sherik bo'lmoqchi bo'lsangiz va sariq mashina haydaganingizni ko'rsangiz bu ishni ham hozircha qilmay turishingiz kerakligini sizga bu bunisi bunaqa tarafi yana ham xayrliroqligini Uh, bildiradi agar sariq moshinani haydamayapsiz lekin uh, tashqaridan ko'rsangiz bironta bir kishini tanishlaringizdan yaqinlaringizdan uh, biron bir kishini kasalligini eshitishingiz mumkinligini bildiradi uh, agar оранжевый mashina haydayotganingizni ko'rsangiz uh, ishingizda kuch haydayotganingizni emas agarанmashina ko'rsangiz ishingizda kuchingizda ya'ni bironta bir ish qilmoqchi bo'lsangiz yoki bir ishingizda bir yangi bir nima deydi yangi bir ish boshlamoqchi bo'lsangiz bu ishingizni hozircha qilmay turganingiz ma'qulligini chunki shunaqasi yana ham xayrliroqligini bildiradi ya'ni kutishga olishingiz kerak bir ikki oy ikki uch ikki oy yoki to'rt oy kutishingiz kerak harakat qilmay turishingiz kerak shuni bildiradi agar оранжевый mashinani haydaganingizni ko'rsangiz allohi izni bilan qishda siz kutgan moddiy ma'naviy nima deydi moddiy ma'naviy imkon va fursatlarni qish paytida qo'lingizga sizga kelishini ya'ni qo'lga kiritishingizni bildiradi agar kamalak rangida rangorang kamalak rangida masalan moshina ko'rsangiz to'yga borishingiz borishingizni va bu to'yda xursandchilik bir xursand bo'lishingizni xursandchilik bir voqealar bo'lishini chiroyli kunlar o'tkazishingizni bildiradi ba'zi bir muammolarni orqada qoldirib oydinlik kunlarga chiqishingizni ham bildiradi agar kamalak rangida rangorang moshinani ko'rsangiz haydasangiz emas agar agar kamalak rangida moshinani o'tib ketayotganini ko'rsangiz bu oilada Uh, miyangizda boshingizda ya'ni uh, nima deydi bizada bilmaymanu uh, miyamizni miyangizni uh, judayam uh, bandligini to'laligini ko'p narsani o'ylayotganingizni uh, shu shur problemalaringiz problemala borligini uh, bildiradi uh, keyin uh, mana shu o'ylayotgan narsalaringizni ichidan chiqaolmayotgan muammolaringiz bo'lsa shular bilan aloqali ba'zi bir muammolar bo'lishini bildiradi agar bunaqa muammolaringiz bu bo'lmasa bu agar shunaqa kamalak rangida moshinani o'tib ketayotganini ko'rsangiz o'zingizni uh, o'zingiz xatolik bir ishga uh, tiqib qo'yishingizni tupikka tiqib qo'yishingizni mumkinligini bildiradi ehtiyot bo'lishingiz kerak bunaqa bunaqa tush ko'rganimizda qadamimizni o'ylab bosishimiz kerak ehtiyot bo'lishimiz kerak moshina haqida shu ranglari haqida har doim tush ko'rganilarda masalan nima ko'rsanglar ham agar rang ko'rsanglar shu ranglarni eslab qolishga harakat qilinglar chunki ranglar tushda juda ham muhim rol o'ynaydi hammanglarga sog'lik baxt omad tilayman allohga omonat bo'linglar